Agar meni gapimni eshitayotgan bo'lsa, O'rta Mirziyoyev tinglan yaxshilab, iltimos. Bu ayollar qamoqxonalardagi og'ir sharoit, qiynoqlar va tazyiqlardan norozilik bildirmoqda. Ular turmush o'rtoqlari, farzandlari va boshqa yaqinlari mamlakatning bir necha qamoqxonalarida ruhiy hamda jismoniy tazyiqlarga uchrayotgani, mahbuslarning sog'liq bilan muammolarini qamoqxonalar rahbariyati tan olmayotganini iddao qilmoqdalar. Asosan diniy ayblovlar ortidan jazo muddatini o'tayotgan mahbuslarning yaqinlari bo'lmish bu ayollar turmush o'rtog'i yoki farzandi bilan karantin sabab uzoq muddat ko'risha olmaganini qo'shimcha qilmoqda. Ularning so'zlariga ko'ra, mahkum yaqinlari karantin davrida qiynoqlar ortganidan shikoyat qilgan. 6 noyabr kuni ular o'z muammosi va talabini izhor etish uchun jazoni ijro etish bosh boshqarmasida yig'ildilar va shu yerda BBC bilan bo'lib o'tgan suhbatda o'z iddaolarini ilgari surib o'tdilar. Surayyo Xo'jayeva hozirda jazo o'tayotgan farzandi Amirbek Xo'jayevning karantin endi joriy etilgan paytlarda Navoiy viloyati 11-son jazoni ijro etish koloniyasiga o'tkazilgani va u yerda qiynoqlarga yuz tutganini da'vo qiladi. Uni oldindan kolonkadan chiqqan bir inson menga telefon qildiki, o'g'lingizni mana shunaqa kartirlarga tiqib yotishibdi deb telefon qilishdi. Men uni eshitib, bu yoqqa kelib, 2 soatlikni biz talab qilib betdan 2 soatlikni ochtirdik. Ochtirganimizdan keyin bordim bolam oldiga. Bolam o'sha telefonda bor yo'g'ini gapirdi. Uni o'sha Navoiy turmasida san namozingni o'qimaysan, ro'zingni roza vaqtida roza tutmaysan deb bolamni boshlariga urib, boshlarini aziz boshlarini unitazlarga tiqib, orqalariga yalang'och qilib qo'yib urib. Uyat bo'lsa ham aytaman, mana shu dubinkani orqangga tiqib olaman, oyoqlarini tiyilarigacha urib tashab, bolamga ta'ziq o'tkizib, namoz o'qimaysan deb, ro'zasini yotqizib qo'yib, qoshiqlarda ovqatlab berib, ro'zasini ochtirib yuborishdi. Kamola Shoislomova Navoiy viloyatidagi 4-sonli jazoni ijro etish muassasasida saqlanayotgan turmush o'rtog'i ham qiynoq va tazyiqlarga uchrayotganini iddao qiladi. Hozir ham qiynalib, urib ana qilishyapti. Yaqinda bordik, soatligi o'z bitta tishlari singan edi, yana bitta tishlarini urib sindirishibdi. Qiynoli bo'yapti. Narushniklar taqib, o'sha qo'lini orqaga qilib, kiyimlar rezinovik kiyimlar kiydirib, suv sepkanda kirishib orqaga tortadigan qilib, shunday urib, mana shunaqa qilganda. Mana shuni xo'jayinim aytib berganlar. Yozib chiqqanman, murojaat qilganman. Ombudsmanga ham chiqqanman, anaqaga ham chiqqanman, prokuraturaga ham, bu yoqqa ham necha marta kelganman. De foydasi bo'lmadi. Diniy ayblovlar ortidan 20 yildan beri qamoqda bo'lgan mahkum Farruh Yo'ldoshevning onasi Latofat Nabiyeva Navoiy viloyati 11-sonli jazoni ijro etish koloniyasida jazo o'tayotgan o'g'li 11-iyun kuni koloniya ma'muriyatining odatdagi ruxsati asosida oilasiga qo'ng'iroq qilgani. Suhbat davomida esa Yo'ldoshev koloniyada unga nisbatan qiynoqlar bo'layotgani, uni azoblashayotganini ma'lum qilgani va shu vaqtda telefon aloqasi uzilib qolib, u bilan boshqa bog'lana olmagani ortidan xavotirlanib, bundan avval ham BBC bilan suhbatlashgan edi. Nabiyevaning iddaosicha, bir oy avval ushbu koloniyada bo'lgan kelini Marhabo Yo'ldoshova mahkumning tanasida yana qiynoq izlariga guvoh bo'lgan. Yaqinda mana kelinim kechigida borib keldi, 13-oktyabrga 2 soatligi borib keluvdi. Bolamni ko'rib, to keguncha yig'lab ketdi mashinada bolam. Kelinim hurmatli prezidentimiz borib keldilar BMTga. 75-chi sessiyasi bo'ldi. Inson huquqlarini himoya qilish degan nima bo'ldi? Qo'l qo'yib kelganlar O'rta Mirziyoyev. Agar meni gapimni eshitayotgan bo'lsa, O'rta Mirziyoyev tinglan yaxshilab, iltimos. Nimaga qo'l qo'yib qilgansiz? Nimaga qo'l qo'ygansiz-ku? Bu yodinglar nima qilib qiynamayotgan? Qani qiynoqlanib, tajiqosti bo'lgan. Qani bu adolat qani? Naima Valiyeva esa hozirda boshqa qamoqxonada jazo o'tayotgan turmush o'rtog'i ham 2015-2019 yillar oralig'ida Navoiy viloyatidagi 4-chi va 11-sonli jazoni ijro etish muassasalarida saqlanib, bu maskanlarda qiynoqqa uchraganini ta'kidlaydi. Norozi ayollar o'zlari tilga olgan qiynoqlar yuzasidan tegishli joylarga ko'p bor murojaat qilganliklari,
davolar yuzasidan tekshiruvlar o'tkazilgani, ammo bu tekshiruvlar natijalariga ishonmasliklarini aytadilar. Borishganda soppa-sovuq anaqa emas, tasdiq topmagan-da, o'sha anaqa qilinmagan, ko'kargan joyi yo'q, soppa-sovuq o'zi bilan gaplashdi, hech qanaqa ish narsa bo'lmagan deb. Vaholanki men xo'jayinimdan so'ragandim, meni oldimga hech kim kelmadi dedilar. Prokuraturadan ham o'sha zonani o'zi, nachalnikni o'zi bilan gaplashib, o'sha to'zdan qaytarib olgan. Mahbus so'z bilan gaplashib muloqot qilinmagan. Umuman, men necha marta murojaat qilgan bo'lsam, bir marta ham bormagan, hech kim bilan ko'rishtirmagan xo'jayinimni. Ular o'zlarining asosiy maqsadi qiynoqlarga yuz tutayotgan yaqinlarining sharoit yaxshi bo'lgan boshqa qamoqxonalarga o'tkazilishiga erishish ekani haqida gapiradilar. Bordi qancha yaqin joylar. Mani 3 ta farzandim bor. Mani bunim chaqaloq. Go'dasi anaqa bo'lsa ham 3 ta farzandim bor. 5 yosh, 4 yosh, 1 yosh, 7 oylik. Men imkoniyatim yo'q, ishlamayman, bu halvoyaga yetmagan. Masalan, bog'chaga beradigan. Bog'chaga berishga ham sharoitim yo'q. Deyim, shuni aytsam anaqa qilishmaydi. Faqat o'sha ishlab olishgani hayot uchun xavf solinadigan anaqalar yo'q, sabablar yo'q, shuning uchun o'tkazilmaydi, o'tkazib bermaymiz. Shuningdek, suhbatlar davomida yoshi o'tib qolgan mahbuslarning sog'liq bilan bog'liq muammolari qamoqxonalar rahbariyati tomonidan tan olinmayotgani bo'yicha ham iddaolar yangradi. Masalan, Aziza Ahmedova 21 yildan beri jazo o'tayotgan, hozirda Buxoro viloyati Qorovulbozor tumanidagi qamoqxonada saqlanayotgan, iqtisod fanlari nomzodi bo'lgan 71 yashar turmush o'rtog'i Avaz To'xtaxo'jayevning ahvoli haqida shunday deydi. 2 yil oldin ham infarkt bo'ldilar, ham insult bo'ldilar, yuraklarida rubetslar bor. Zo'rg'a yuraklar, gapira olmay ham qoluvdilar umuman. Mana shu 2 yil ichida 2 marta sangortga kelib ketdilar. Bu yil yozda karantinda ham keldilar. Lekin mana har gal biz qatki yozamiz sangortga ham nima qilib murojaat qilsa, ahvollari yaxshi deydi. Sangortga hatto doktorlar kirdi, terapevtkada kardiolog kirdi, nevropatolog, ular ham kasalliklarini tasdiqlab berishdi. De shunda ham komissiya tekshiryapti-da, yo'q, kasalliklari qoniqarli, chiqarishga не подлежит deyapti-da. Albatta, mahkum yaqinlarining ahvolidan tashvishga tushgan bu ayollar ilgari surayotgan mazkur iddaolar hali tasdiqlanmagan. BBC ushbu da'volar yuzasidan jazoni ijro etish bosh boshqarmasiga murojaat qildi. Mikrofonsiz o'tgan suhbatda mas'ullar mahkumlarga nisbatan qiynoq qo'llanilishi holatlari mavjudligini inkor etdi, ammo ushbu iddaolar yuzasidan murojaat qilingan taqdirda ularning har biri yaqin vaqt ichida o'rganib chiqilishini bildirdi va BBC boshqarmaning rasmiy elektron pochta manziliga barcha da'volar tafsilotlarini yo'lladi. O'tgan 4 yil davomida O'zbekiston qamoqxonalarida qiynoqlarga anchayin chek qo'yilgani aytiladi. 2020 yilning o'zida ham mazkur mavzu dolzarbligi rasmiylar tomonidan bir necha bor urg'ulangan. Xususan, shu yilning 30-mayida Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili Ombudsman Ulug'bek Muhammadiyev O'zbekiston qamoqxonalari, tergov izolyatorlarida insonlarni qiynoqqa solish avvaldan ko'p bo'lgani, faqat buni oldingi hukumat tan olmagani haqida so'zlagan edi. 21 oktyabr kuni o'tgan Senat majlisida esa Bosh prokuratura tomonidan Prezident administratsiyasiga maxsus vakolatli organ qiynoqning oldini olish qo'mitasini tashkil etish taklif etilgani ma'lum qilingan.